Do'stlar, mana men hamma obunachimga obuna bo'lib chiqyapman. Sizlar ham qo'shilib qolinglar. Mana ko'ringlar, do'stlar. Hammasiga obuna bo'lyapman. 60 ta obunachimiz bor. Bizni sizlar ham qo'shilinglar. Qo'shilsangiz hamma videolaringizga obuna bo'lib chiqaman, do'stlar. Do'stlar, 60 ta obunachimiz bor adam. Shunda biz 22 iyun ertaga men tug'ilgan kunim, do'stlar. Shunga iltimos, hech bo'lmasa 65 ta obunachi bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Yana do'stlar, ana bu endi ertaga men tug'ilgan kunim. Kimda tug'ilgan kuni bo'lsa, tabriklab yuboraman. Do'stlar, mana hammasiga, hammaga like bosib chiqyapman. O'zlaring ko'ringlar. Yaxshi. Aha. Yana nechtalar qoldi? Qani? Yana necha bor? Do'stlar. Yaxshi. Bu meni obunachim. O'zim qilib qo'yganman. Aha. Yaxshi. Hammaga qilib chiqyapman. Mana ko'ryapsizlar, do'stlar, o'zi. Mana tugadi. Tugab qoldi. Do'stlar. Like va obuna bo'ling. Like va obuna bo'ling. Aytganimdek, sizlar ham qo'shilib qolinglar. Do'stlar. Xayr. Sog' salomat bo'ling.